Ozodlik radiosi Toshkentdagi Minor, Ko'kcha, Imom Buxoriy, Kamolon kabi yirik masjidlarda bir necha yuz kishilik iftorliklar o'tkazilayotgani to'g'risida 23 iyun kuni batafsil xabar qilgan, xabarga iftorlik paytida tushirilgan suratlar ilova qilingan edi. Biroq bu xabarning ertasigayoq namozxonlardan Toshkent masjidlarida ommaviy iftorlar taqiqlab qo'yilgani to'g'risida xabarlar kela boshladi. Bu xabarlar ortidan Ozodlik 24 iyun kuni yuqorida tilga olingan masjidlardan biri Imom Buxoriy masjidi bilan bog'landi. O'zini masjid xizmatchisi deb tanishtirgan, lekin ismini aytishni istamagan kishi mana bunday dedi. Kesil yo'q qilinibdi masjidda. Endi bo'lmasa ekanmi ommaviy iftorlik? Yo'q, bo'lmasa ekan. Hech qaysi masjidda hech qanaqa iftorlik bo'lmasa ekan. Masjid xizmatchisi ommaviy iftor uyushtirishni kim taqiqlaganini bilmaydi. Yuqoridagilar taqiqladi-da, ishqilib tuman hokimiyatimi, shahar hokimiyatimi, o'shalardan so'rang dedi u. Xizmatchining aytishicha, taroviyhga taqiq yo'q. Taroviyhchi taroviy o'qilyaptimi? Taroviy bo'laveradi, joyda bo'laveradi taroviy. Taroviyga hech qanaqa yo'q, to'siq yo'q, faqat iftorlikka. Dedi masjid xizmatchisi. Toshkentlik namozxonlardan biri Ozodlikning iltimosi bilan Minor, Ko'kcha va Kamolon masjidlariga bordi va bu masjidlarda ham 23 iyundan boshlab ommaviy iftorliklar to'xtatilganini aniqladi. O'zbekiston musulmonlari idorasi raisi o'rinbosari Abdulaziz Mansur Ozodlik iltimosi bilan vaziyatni o'rgandi. Domlaning idora masjidlar bo'limi mudiridan olgani ma'lumotlarga tayanib aytishicha, ommaviy iftor o'tkazishni hech kim taqiqlagani yo'q. Balki masjidlar tozaligini ta'minlash maqsadida iftor o'tkazmaslik imom xatiblarga tavsiya qilingan. Janob Mansur bunday dedi. O'zbekiston musulmonlar idorasini masjidlar bo'limini mudiri Muhammadnazar Qayumov bilan gaplashdim hozir. Bu bunday bo'lgan ekan. Endi har roza oyida, Ramazon oyida, shom paytida ba'zi namozxonlar masjidga bormaydi. Chunki xonadonlarda qilinayotgan iftorliklarga boradi. Iftorlik marosimlariga boradida o'sha yerda ham shom o'qiydi, ham iftorlik qiladi. Lekin o'sha iftorlikka aytilmagan boshqa kishilar mana endi masjidda shom o'qib ketadi-yu, mana shu masjidga kelganda endi shom vaqti bilan iftorlik vaqti bir vaqtda bo'ladi-da. Shuning uchun ba'zilar ozgina bakalashga suv olib olib, og'zini ochib olish uchun ba'zilar somsa u bu non tonlar ham olib keladigan bo'lishibdi-da masjidga. Ayniqsa kechagi kuni mana bu Minor masjidida o'zi qurilgandan beri, mana ochilgandan beri odam gavjum uzoqlardan haligi musofirlar ham keladi. O'sha yerda shom o'qib, iftorlik qilib ketaman deb kirganlar o'sha yerda juda ham olomon bo'lib ketibdi. Keyin o'sha nonlarni yegan, iftorlik qilgan joylarida har yerda iftorlik qilib bir 300-tacha odam ko'p to'plangani uchun shu masjidni hali ozodaligiga ancha futur yetibdi. Shundan keyin imomlarga endi bu diniy idoramiz rahbariyatiga yetib kelgandan keyin o'sha masjidni masjidlar bo'limini mudiriga aytilgan, shularni sal tartibga solib qo'yinglar, masjidlar unaqa ozoda bo'lsin. Har kim har narsalarni tashlab, po'choqlarni tashlab masjidlarni nima qilmasin. Agar masjidga kelib, iftorlik vaqtida masjidda bo'lib qoladigan bo'lsa, faqat suv olib kelsin, suvda og'zini ochib bo'lgandan keyin baribir iftorligini boshqa joyga borib qiladi, uygami, boshqa joyga boradi degan ko'rsatma berilgan ekan. O'sha siz aytgan hali taqiqlanibdi deganingiz, bu taqiqlarni butunlay masjidda og'izni ochish taqiqlanmagan. Og'zini ochsin suv bilan, lekin non ushoqlarini yerda tashlab oyoq osti qilib boshqa narsalar bo'lish bizni o'zingiz bilasiz o'zbekona odoblarimizga to'g'ri kelmaydi. Ana shuni gapirilgan ekan. Ha, bu tushunarli bo'ldi. Domla, hozir men boshqa bir odam bilan gaplashuvdim. Oldingi yillarda ham shunaqa ommaviy iftorliklar bo'lardi masjidlarda dedi. Menimcha bo'lmasdi oldingi yillarda. Yo'q, u atoya unaqa tashkil qilinmasdi-yu, mana musofirlar bo'ladi. To'g'rimi? Ishlayotgan, uzoqdan kelib ishlayotganlar, shular namozxonlari masjidga kelganda shu bemalol joy ekan deb o'zlaricha hech qanday bir e'lonsiz, hech qanday taklifsiz o'zlari u yerda bu yerda to'planib, joydamlar iftorlik qilib olgan bo'lishlari mumkin. Hamma masjidlar endi hali oxirgi joy bo'lgani uchun o'shanaqa bemalol joylarda iftorlik qilgan bo'lishlari mumkin. Lekin alohida atoy mana shu yo diniy idora tomonidan yo masjidni o'zining rahbariyati tomonidan unaqa tashkil qilinmagan.
Ramazon oyining dastlabki kunlarida Toshkentning bir qator yirik masjidlarida uyushtirilgan ommaviy iftorlar qator musulmon davlatlarida asrlar davomida Ramazon oyining har oqshomida o'tkaziladigan, lekin O'zbekistonda shu paytgacha misli ko'rilmagan tadbir edi. Farg'onadagi masjidlardan birining mutavallisi Ozodlikning sizlarning masjidda ommaviy iftor o'tkaziladimi degan savolini dabdurustdan tushunishga ham qiynaldi. Biroq tushunganidan so'ng savolni javobsiz qoldirib, telefonini o'chirib qo'ya qoldi. Ommaviy iftor uyushtirilgan masjidlar qavmi va peshvolari Ramazonning dastlabki kunlarida o'tkazilgan bu tadbirlardan quvonchlari cheksiz bo'lgani Ozodlikning 23-iyun kungi suratli xabaridan sezilgan edi. Kechagi xabarda Minor masjidi imomi Rahmatulloh qori Habibulloh o'g'lining qadriyat o'z sayti e'lon qilgan mana bu gapi ham keltirilgan edi. Ushbu iftorliklar xuddi Harami Sharifdagi iftorliklarni eslatib yubordi. Musulmonlarning mana shunday go'zal tadbirlariga ko'pchilik havas qilmoqda. Hozirgi qisqa kechalarda iftorlikka xonadonlarga bormasdan shu yerda birgalashib iftor qilsak-da, keyin shoshilmasdan masjidga kelsak qanday yaxshi degan edi Minor masjidi imomi Rahmatulloh qori Habibulloh o'g'li. Xuddi shunday xitoblar yangiragan masjidlarda 23-iyundan boshlab ommaviy iftor o'tkazish to'xtatildi.